Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvi efirda. Hozir esa bugun ko'rsatuvimizdan o'rin olgan lavha va reportajlarning qisqacha anonsi bilan tanishtirib o'tamiz. Jinoyatga jazo muqarrar. Tungi reyd tadbirlarda qing'ir ishlar fosh etildi. Yo'l harakati qoidalarini buzgan shovvozlar ushlandi. Reyd tadbirlari qonuniylikni ta'minlaydi. Aholi murojaatlari e'tiborda. Avvalgi ko'rsatuvlarimizda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov urgutlik yoshlar bilan uchrashib, ularning muammo va takliflarini tinglagani xususida so'z yuritgan edik. To'g'ri ta'kidladingiz, bugun har bir soha rahbarlariga yoshlar biriktirib berilgan va ularning murojaatlari doimiy e'tiborda. Mavzuni quyidagi lavha misolida davom ettiramiz. Yoshlar masalasi bugun ustuvor vazifalardan biri hisoblanadi. Mutasaddi rahbarlar tomonidan ertamiz egalarining tadbirkorlik ko'nikmalarini rivojlantirish, ularning muammo va kamchiliklarini bartaraf etish, murojaatlariga ijobiy yechim topishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Yoshlar bilan ishlash tizimini tashkil etishda individual yondashuv, aniq belgilangan chora-tadbirlar ularning jamiyatda o'z o'rnini topishida muhim o'rin tutadi. Davlatimiz rahbarining topshirig'iga asosan barcha rahbarlarga mazkur ishlarni jadal sur'atlarda olib borish uchun yoshlar biriktirib berildi. Shunga muvofiq Samarqand shahrida viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Rahmat Mamatov ishtirokida rahbar va yoshlar uchrashuvi o'tkazildi. Yuzma-yuz suhbat davomida yoshlar ishga joylashish, avtomobil yuvish va ta'mirlash uchun uskunalar olishga ko'maklashish yuzasidan murojaat qilishdi. O'zaro muloqotda boshqarma boshlig'i yoshlarni turli yot oqimlar ta'siridan asrash, terrorizm va jinoyatchilikning boshqa turlari ta'siriga tushib qolmaslikka chaqirdi. O'qib bilim olish, kasb-hunar egallash ustuvor maqsadga aylanishi lozimligini ta'kidladi. Bu rahbar bilan yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Bunaqa uchrashuvlar mahallalarda juda ham ko'p o'tkazib borilmoqda. Rahbarlar, mutasaddi tashkilotlar kelib, prezidentimiz tashabbusi bilan yoshlarni kelib joyida muammolarini o'rganib ketmoqda. Bugungi uchrashuv ham juda qizg'in bo'ldi. Rahbarlarga yoshlar o'z muammolarini aytdi, muammolar takliflarini, istaklarini, bularning har biri ijobiy hal bo'linishi ko'zda tutildi. Va bundan yoshlarimiz juda ham xursand bo'lishdi. Uchrashuv davomida yoshlarning aniqlangan masala va muammolarni tizimli ravishda bartaraf etish borasida soha mas'ullariga vazifalar topshirildi. Bu kabi uchrashuvlar joylarda davom etmoqda. Jahongir, agar kasbiy faoliyatimizda bizga qandaydir zo'ravonliklar, tazyiqlar bo'lsa, darhol huquqni muhofaza qiluvchi organlarga xabar beramiz. Biroq huquqni muhofaza qiluvchi xodimlarga nisbatan ham zo'ravonlik qiladiganlar uchrab turadi. Xuddi shunday voqea Kattaqo'rg'on shahrida sodir bo'ldi. Bugun bezorilar qonun oldida javob berishmoqda. Tinch xotirjam hayot, nurashon tong, osuda tun. Bu osoyishta hayotimiz, huzurbaxsh kunlarimizda, emin erkin yashashimizda ichki ishlar organlari xodimlarining ham xizmati bisyor. Kun tun o'z oromidan kechib, osoyishtalikni ta'minlash uchun faoliyat olib borayotgan ichki ishlar organlari xodimlari borki, ko'ngillarda halovat bor. Tinch uxlaymiz, xotirjam yashaymiz. Ming afsuski, ba'zida tinchlik barqarorligini ta'minlash yo'lida o'z xizmat vazifasiga vijdonan yondashayotgan xodimlarga nisbatan zo'ravonlik ko'rsatayotgan kimsalar ham uchrab turadi. Xususan joriy yilning 11-may kuni Kattaqo'rg'on shahar Zarafshon mahallasi joylashgan oshxonalarning birida janjal bo'layotganligi to'g'risida ichki ishlar bo'limiga xabar kelib tushadi. Janjal bo'layotgan hududga zudlik bilan shahar ichki ishlar bo'limining 3 nafar profilaktika inspektorlari yetib borishadi. 2024-yil 11-may kuni soat 18:00 Zarafshon MFI Buxoro ko'chasi murojaat yuzasidan borganimizda 4 nafar shaxs juda ham mast holatda oshxona egalari bilan janjallashayotgani aniqlandi. Shundan so'ng ulardan biri oshxona egasi ayol kishini haqoratlab, unga qo'l ko'tarayotganda biz borib ikki nafar hamkasbim bilan ularni ajratishga harakat qildik, lekin ular bizni qonuniy talabimizni bajarmasdan bizni ham haqorat qilib qochmoqchi bo'lishdi. Shundan so'ng ulardan biri mashinani mast holatda haydab
hamkasbimni qasddan mashina bilan qattiq turtib o'tib ketdi. 4 nafar yosh yigitlar o'ta kuchli mastlik holatida oshxona egalari bilan yegan taomining pulini to'lamaslik uchun janjal qilib, oshxona egasi bo'lgan ayolni haqorat qilishadi. Chiqsam bitta banketga 4 ta yosh yigit o'tiribdi. Tonmayman. Endi bittasini toniyman, avval kelib ketgan balalar. Keyin juda ham xunuk o'tiribdilar, hammasining kayfi zo'r. Hamma narsani to'pgan, sochgan xunuk o'tiribdilar. Kechkari kirib adashuvyapman, bular so'kinyapti, eshitilyapti. Keyin o'g'lim ular ogohlantiryapti, chiroyli o'tiringlar, ayam bu kirib ketdi, kelib ketyapti uydagilarim deb. Bu balalar turib mashina ham ikkitasi mingan, bittasi nima qilmoqchi bo'lib o'tiribdi. Keyin o'g'limdan so'radim, hisobni qillingmi bular bilan dedim, yo'q, aya pullari yo'q ekan, nasiya bo'ladi. Keyin men tezgina mashinaga qarab yurdim. Men pul yo'qligim bilyapman, hech kimsa bironta zalogga narsa olib qo'ymoqchi bo'ldim-da. Keyin mashina eshigini shuni ochdim, yopib olganlar eshigini. Ukajon dedim, tushinglar, kim men bilan gaplashyapti, hisob kimni bo'yniga dedim. Hech qaysi pisan qilmayapti, ahmoq qilib kulyaptilar dema ustimni. Keyin men aytdim, hech kimsa zalogga narsa qoldiringlar desam, sen kimsan deyapti menga qarab. Sen oshxonangga palon qildim deb men haqoratli yo'q gapni aytyapti. Janjalga chek qo'yish maqsadida xodimlar aralashib, yigitlarni tinchlantirmoqchi bo'lganida, shovvozlar xodimlarga faol qarshilik ko'rsatib, ularga kuch ishlatishadi. Vaziyatdan qutulib qolmoqchi bo'lgan yigitlardan biri, sherigining Cobalt rusumli avtomashinasi boshqaruviga o'tirib, kapitan Maqsud Rajabovning ustiga qasddan haydab, uni turtib yuboradi. Hamkasblar bilan voqea joyiga borgan vaqtimizda 4 nafar fuqaro mast holatda oshxonaning egalari, onasi va o'g'illariga urush janjallashayotgan ekan. Ushbu fuqarolarni tinchlantirmoqchi bo'lgan vaqtimizda ushbu fuqarolar bizga faol qarshilik qilib, avtomashinasini ustimga haydab yubordi. Hamkasblarim meni sog'lig'imni xavotir olib, Kattaqo'rg'on shahar tibbiyot birlashmasi olib bordi. Shunda shifokorlar birinchi tibbiy yordam ko'rsatdi. Javohir degan bola bu 98-yil, kecha masub qoldimi, tortishib qoldida. Nimadan kelishmovchilik? Kelishmovchilik baliq pulini berilmagan. O'sha bola baliq pulini to'lamadi-da. Baliq pulini to'lamaganlar. Keyinchi? Keyin u ayol baliq pulini berdi-da. Buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlariday, barcha shaxslar qo'lga olingan, so'nggi pushaymon esa o'zingga dushman. Hozirda mazkur holat yuzasidan Kattaqo'rg'on shahar prokuraturasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 219-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchilar protsessual tartibda qamoqqa olingan va tergov harakatlari olib borilmoqda. Holat gumonlanuvchilarning ota-onalari ishtirokida muhokama qilinib, farzand tarbiyasi borasida tushunchalar berildi. Bundan keyin xushyorlikni yo'qotmaslik kerak. Farzandni tarbiyasi bilan shug'ullanish kerak. Ertaga dod, mani balam aybdor emas deb to'rt tomonga chopganingiz bilan bu foydasi yo'q. Bilmasam, balam qamasa nima qilaman? Mana kechirsanglar, nima yaxshi. O'tga o'tkazib bilsak. Shu qilgan ishimdan pushaymonman. Qani vaqt orqaga qaytib qo'sish. Shunaqa bo'lishini bilganimda bormaydim ham, o'tirmaydim ham bu joyda. Hozir vaqt qaytib qolsa shu o'tirgan joyimda men turib ketaydim shu joyda. Mingdan ming pushaymonman qilgan ishimdan. Kechirim so'rayman. Odil sud fuqaroning xatti-harakatlari yuzasidan tegishli qaror qabul qiladi albatta, lekin u vijdonning so'rog'iga qanday javob beradi? Xodimga nisbatan noto'g'ri ish qilganini hushyor holda emasdim deb oqlashi mumkin. Bunday holatda avtomashina boshqarishi oqibatida kimgadir zarar yetishi, o'zi va o'zgalarning hayotiga zomin bo'lishi mumkinligini o'ylab ko'rarmikan? Axir ushbu xodimning ham farzandlari bor-ku. Ana shunday ko'ngilsiz holatlar turli huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olishda xizmat vazifasiga fidokorona yondashayotgan ichki ishlar organlari xodimlariga boringizga shukr deymiz. Eslatib o'tamiz, siz viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati tomonidan tayyorlangan osoyishtalik yo'lida ko'rsatuvni tomosha qilyapsiz. Hozirgi lavhamizda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining navbatdagi sayyor qabuli xususida so'z yuritiladi. Aholining turli qatlamlari bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqotni kengaytirish, joylarda mavjud muammolarni aniqlash hamda aniq va tezkor choralar ishlab chiqish maqsadida sektor rahbarlarining hududlarda sayyor qabullari tashkil etilmoqda.
Viloyat 3-sektor rahbari ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i Rahmat Mamatovning Samarqand shahrida aholi bilan o'tkazgan sayyor qabulida ham qator murojaatlar tinglandi. Jumladan, bandlik, o'g'irlik jinoyatini fosh etish, aliment qarzdorligini undirish, probatsiya nazoratidan muddatidan oldin ozod qilish borasidagi muammolar mas'ullar e'tibordan chetda qolmadi. O'tkazilgan sayyor qabul jarayonida fuqarolar to'g'ridan-to'g'ri boshqarma boshlig'iga o'z masala va muammosini aytib, atroflicha javob olishdi. Xususan Dilshod Jurayev janjalli nizoni hal etish amaliy yordam so'ragan bo'lsa, Lapas Yormatov pul oldi berdisi, Shahriyor Rahimov ichki ishlar organlariga ishga kirish yuzasidan murojaat qilishdi. Murojaatlarning aksariyatiga joyida huquqiy tushunchalar berildi. Qabul doirasida balog'at yoshidagi 4 nafar yoshlarga ID kartalari topshirildi. Aholining manzilli muammolarini aniqlash, ularning ijobiy natijadorligiga erishish maqsadida o'tkazilgan sayyor qabul doirasida bildirilgan murojaatlar ijrosi qonuniy hal etilishi nazoratga olindi. Yo'l harakati qoidalarini mensimaslik yoki ularni qo'pol ravishda buzish inson sog'lig'i yoki hayoti bilan bog'liq turli ko'ngilsizliklarni yuzaga keltirishi mumkin. Albatta, belgilangan yo'l qoidalari haydovchilar harakati va avtotransport vositalari harakatini tartibga soladi. Nikoh to'yi marosimlarida ko'plab yoshlarning o'zboshimchaligi va yo'l harakati qoidalariga amal qilmasligi oqibatida ko'plab mudhish yo'l transport hodisalari sodir bo'lmoqda. Bu kabi holatlardan yana biri Narpay tumani ichki ko'chalarda sodir bo'ldi. To'y marosimida yosh shovozlar o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirgan holda transport vositalarini qo'pol ravishda boshqarganligi holatdagi video tarqaldi va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarining salbiy fikrlariga sabab bo'ldi. 6 nafar shovoz ijtimoiy tarmoqlarda anchagina mashhur bo'ldi va ularning mashhurligi qimmatga ham tushdi. Ushbu transport vositalarining egalari Narpay tumani ko'chalari bo'ylab guruh-guruh bo'lib harakatlanib drift qilgan. Ayni paytda esa ular yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan topilib, ularga nisbatan tegishli tartibda choralar ko'rilmoqda. Holat yuzasidan Narpay tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi 4-chi otryad xodimlari tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida qoidabuzarliklarni sodir etgan haydovchilar topilib, ularga nisbatan qonuniy tartibda choralar ko'rildi. O'zimni jiyanim to'yiga chiqdim. Shu yosh bolalar internetga chiqaribdi. Shu sababli endi unda yana qaytarilmaydi. Bizani kechirishlarini so'raymiz. Hurmatli haydovchi, nima sabab bo'ldi bu holatda transportni boshqarishingizga? Endi ukaxonimiz suyuydi, shunga taklif qiluvdi, boruvdik. To'g'risi ataylab qilmadik. Qiyin ishimizdan endi shoymamiz. Qaytarilmaydi nasibsa. Qolgan haydovchiligi nisbatan yoshingiz ham keksa, tajribangiz ham ko'proq olgan, to'g'rimi? Shunday. Shularga o'zingiz bir o'rnak bo'lsangiz bo'larmidi? Endi yoshlik qildi bolalar. Shu yerda endi uzr so'raymiz. Qoidani buzdik. Javobgarlikka tortishimizga qarshiligimiz yo'q. Sizlarga ham hech qanday uzr so'raymiz yana bir bor. Transport vositangizni harakat davomida tom qismida hamda oldi yon qismlaridan transportingiz ichida bo'lgan yo'lovchilar tana qismlarini chiqarib olib, siz transportni boshqarganligingiz holati aks etganda. Xo'p, shunday bo'lgan. Nima sababdan bu holatda boshqardingiz? Ularga bunaqa sharoit yaratib berdi. Aka, o'sha kuni to'y edi, xursandchilik edi, dil interes qilganmiz, juda ham berilib ketganmiz. Shu aka. Inshaalloh qaytarmaymiz boshqa. O'sha vaqtda biron bir yo'l transport hodisa sodir bo'lganda nima bo'lardi? Aka, unaqa tez yurmaganmiz, lekin qaytarish bo'lmaydi, xudo xolasa. Endi yoshlik qildik. Qilgan ishimizdan pushaymonmiz. Avstamiz, endi boshqa qaytarilmay yo'l qoidasini buzmasdan harakatlanamiz, nasibsa. Haydovchilar topilib, ularga nisbatan sodir etgan qoidabuzarliklari yuzasidan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilib, haydovchilar bilan tushuntirishlar olib borilmoqda. Barcha haydovchilardan yo'l harakati madaniyatiga amal qilgan holda transport vositasini boshqarishlarini so'rab qolamiz. Zero yo'l qoidasi umr foydasi. Giyohvandlik umr zavoli. Bu haqda har galgi ko'rsatuvlarimizda bot-bot ta'kidlasak-da, lekin buni mo'may daromad manbayiga aylantiruvchilar hamon uchrab turibdi. Samarqand shahrida ichki ishlar xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbir davomida 2 kilogramdan ortiq miqdorda giyohvandlik moddalarini saqlab kelayotgan shaxs qo'lga olindi.
Samarqand shahri hududida o'tkazilayotgan Qoradori 2024 tadbirining birinchi bosqichi davomida 2024 yil 9 may kuni Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyati muvofiqlashtirish boshqarmasi 2 sonli ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan olingan ma'lumotga asosan Samarqand shahar Ko'l mahalla fuqarolar yig'ida yashovchi 37 yoshli fuqaroning yashash uyi va yordamchi xo'jaliklari ko'zdan kechirilganda hovlisining parrandalar saqlanadigan qismida 3 tub kannabis giyohvandlik o'simligiga o'xshash modda borligi aniqlandi. Fuqaro mazkur o'simlikni ekib, parvarishlab kelayotganligi va undan tashqari yashash uyida maxsus idishlarga solingan ko'p miqdordagi kannabis giyohvandlik o'simligiga o'xshash o'simliklarni quritilgan holda saqlab kelayotganligi ham ma'lum bo'ldi. Hujjatlashtirib olingan ushbu giyohvandlik moddalarning sof og'irligi 2 kg 300 gramdan ortiqni tashkil etadi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi ma'lumotiga asosan ushbu o'simlik kannabis giyohvandlik o'simligi turiga mansub ekanligi aniqlandi. Hozirda fuqaroga nisbatan Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Giyohvandlik o'simliklarini ekish, parvarish qilish, sotish, sotib olish, saqlash, iste'mol qilish qonunlarga binoan taqiqlangan. Umr zavoli hisoblangan bu illatlardan uzoqroq yuraylik. Mavzudan uzoqlashmaymiz. Hozirgi lavhamizda ham giyohvandlik vositalarini sotmoqchi bo'lgan shaxslar qo'lga olinganligi xususida so'z boradi. Yaqinda Samarqand shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 5-sonli ichki ishlar bo'limi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan giyohvandlik moddalar savdosi bilan shug'ullanuvchi bir necha shaxslar qo'lga olindi. Dastlab yoshi taxminan 30-35 larda bo'lgan shaxs Samarqand shahar Beruniy ko'chasida nazorat tartibida sotib olish tezkor tadbiri davomida tadbirga jalb qilingan shaxsga yashil rangli o'tkir hidli quritilgan marixuana giyohvandlik moddasini 500 ming so'm evaziga sotayotgan vaqtida ushlandi. Mazkur shaxs giyohvandlik moddasini 34 yoshli fuqarodan olganligini bildirgan. Kalavani uchini topgan xodimlar tadbirni yana davom ettirib, o'sha kuni Samarqand shahar Spitamin shoh ko'chasida 34 yoshli shaxs qo'lga olingan fuqaroga 300 ming so'm evaziga marixuana giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtida qo'lga olishdi. Ushbu holatga aloqador shaxslar va ularning manbasini aniqlash maqsadida tezkor tadbir yana davom ettirildi. 34 yoshli fuqaro esa ushbu giyohvandlik moddasini Samarqand tumanida yashovchi 45 yoshlardagi shaxsdan xarid qilganligini bildirgan. Samarqand tumanining Quyi Qaynama mahallasida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 45 yoshdagi shaxs taxminiy vazni 9 gramga yaqin bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasini sotgan vaqtida daliliy ashyolar bilan ushlandi. Savdo zanjiri juda uzun ko'rinadi. Mazkur 45 yoshlardagi fuqaro giyohvandlik moddasini Samarqand tumani Chaqa mahallasida yashovchi yoshi taxminan 55 larda bo'lgan shaxsdan olib, sotib yurganligini tan oldi. Tadbir yana davom ettirilib, mazkur shaxs ham eski tanishiga 2 million so'm evaziga giyohvandlik moddasi sotayotgan vaqtida tezkor qidiruv xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Ushbu shaxsga tegishli bo'lgan bog'da 3,5 kilogramga yaqin bo'lgan yashil rangli, o'tkir hidli, quritilgan holda bo'lgan marixuana giyohvandlik moddasi borligi aniqlanib, tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Mazkur holatlar yuzasidan tergov va surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Nurobod tumanida ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov huzurida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish, xodimlar o'rtasidagi xizmat intizomi va qonunchilikni mustahkamlash borasida tahliliy muhokama yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bunda boshqarma boshlig'i har bir xodim o'z xizmat vazifasiga mas'uliyat bilan yondashishi lozimligini alohida qayd etdi. Jinoyatchilik va huquqbuzarlikka qarshi kurashish va uning oldini olish barcha davrlarda ham asosiy vazifalardan biri hisoblangan. Nurobod tumanida joriy yilning o'tgan davri mobaynida turli jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish, hududda kriminogen vaziyatni yaxshilashda ichki ishlar xodimlarining olib borayotgan xizmat faoliyati Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Rahmat Mamatov ishtirokida tahlil etildi. O'tkazilgan muhokama yig'ilishida hududda jinoyatchilikning ahvoli, huquqbuzarliklar profilaktikasi borasida amalga oshirilgan ishlar, xodimlar o'rtasidagi xizmat intizomi va qonunchilik masalalari tanqidiy muhokama qilindi. Yig'ilishda boshqarma boshlig'i ichki ishlar organlari xodimlari uchun yaratilgan sharoitlar, profilaktika inspektorlarining ish yuklamasi, jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish hududlarning kriminogen vaziyatidan kelib chiqib, profilaktik ishlar ko'lamini kengaytirish, xizmat samaradorligini oshirish kabi masalalarga to'xtalib o'tdi.
oshkora va tanqidiy ruhda o'tgan yig'ilishda tumandagi kriminogen vaziyat qisman qoniqarli deb baholandi va ishga loqaydlik bilan qaragan soha xodimlari qattiq ogohlantirildi. Xavfsizlik va jamoat tartibini saqlash, fuqarolar hushyorligi va ogohligini oshirish, tinchlik hamda osoyishtalikni ta'minlash har bir xodimning xizmat majburiyati hisoblanadi. Ishga yangicha uslubda yondashish lozim deya ta'kidladi boshqarma boshlig'i. Shuningdek, probatsiya xizmati hisobida turgan shaxslar bilan ishlash, yirik bozorlar, savdo markazlari hamda aholiga hujum joylarida sodir etilayotgan jinoyat va ma'muriy huquqbuzarliklar, jamoat tartibini saqlash va xavfsizlikni ta'minlash, sodir etilayotgan qonunbuzarliklarga imkon berayotgan shart-sharoitlarni bartaraf etish bo'yicha ham rahbar o'z fikr-mulohazalarini bildirib o'tdi. Tanqidiy tahliliy ruhda o'tgan yig'ilish so'ngida bir qator rahbar va xodimlarga intizomiy ta'sir choralari qo'llanib, xizmat intizomi va qonunchilikka amal qilish borasida kerakli maslahat va tavsiyalar berildi. Xodimlar tomonidan tungi vaqtlarda olib borilgan reyd tadbirlari davomida spa salonlari, shuningdek massaj niqobi ostidagi maskanlarning qing'ir ishlari fosh bo'ldi. Batafsil hozirgi lavhamizda so'z yuritiladi. Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda patrul post xizmati batalyoni xodimlari hamkorligida Samarqand shahri bo'ylab tungi klublar, kafe, barlarda maxsus reyd tadbirlari o'tkazildi. Bukurni go'r to'g'rilaydi deganlaridek, ba'zilarga ming bor aytganingiz bilan foydasi yo'q. Bekorga asabingizni buzganingiz qoladi. Samarqand shahrida joylashgan tungi klublardan birida o'tkazilgan reyd davomida 15 dan ortiq raqqosalik faoliyati bilan shug'ullanadigan qizlar borligi aniqlandi. Keyingi manzil esa spa salonlar bo'ldi. Inson salomatligini mustahkamlashga xizmat qilish niqobi ostida faoliyat ko'rsatayotgan ayrim qo'shtirnoq ichidagi soxta xizmatlar bugun yana e'tiborimizni tortdi. Samarqand shahrida shu kabi faoliyat bilan shug'ullanuvchi maskan tungi vaqtda tekshirilganda unda 10 dan ortiq massajchi qizlar mijozlarga xizmat ko'rsatayotgani aniqlandi. Raqqosa qizlar ham, massajchilar ham tegishlilik bo'yicha hududiy ichki ishlar bo'limlariga olib borilib, ularning salomatligi tibbiyot xodimlari tomonidan tekshiruvdan o'tkazildi. Ular bilan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi va qonuniy qaror qabul qilishligi uchun sud organlariga yuborildi. Og'riqli nuqtaga aylanib borayotgan bu kabi holatlarga hech birimiz befarq bo'lmaylik. Ogoh bo'laylik. Umidapa yaqinda ijtimoiy tarmoqlarda poyga o'ynagan haydovchilardan biri boshqa bir shaxsni urib yuborib, uning hayotiga zomin bo'lganligi to'g'risida xabarlar tarqaldi. Ming afsuski, Samarqand shahar ko'chalarida ham drift qilgan haydovchilar aniqlandi. Ha, qonun barchaga barobardir. Samarqand shahar universitet xiyoboni ko'chalari bo'ylab tungi soat 02:30 lar atrofida ushbu Nexia 2 rusumli transport vositasi haydovchilari qo'pol ravishda yo'nalishini keskin o'zgartirib harakatlanganligi holati ijtimoiy tarmoqlarga tarqalib ketgan. Hamda yo'l patrul xizmati xodimi xizmat olib borayotgan vaqtida ushbu haydovchilar ushbu xatti-harakatlarni qo'pol ravishda transport boshqarib sodir etgan. Mazkur holat yuzasidan yo'l patrul xizmati xodimlarimiz tomonidan olib borilgan surishtiruv ishlari natijasida ushbu qoidabuzarliklarni qo'pol ravishda to'g'ridan-to'g'ri sodir etib harakatlangan haydovchilar hamda transport vositalari topilib, haydovchilarga nisbatan sodir etgan qoidabuzarliklar yuzasidan ma'muriy tartibda bayonnomalar rasmiylashtirilmoqda. Barcha haydovchilardan shuni so'rab qolamizki, transport vositasini boshqarish davomida haydovchilik madaniyatiga amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Hurmatli haydovchi, nima sababdan ushbu qo'pol qoidabuzarliklarni sodir etib transport vositangizni boshqardingiz? Yo'l patrul xizmati xodimi turgan vaqtda ham ushbu holatdan yuzaga keltirdingiz? Sal shoshayotgandim. Shuning uchun kayi xodimlarni ko'rmasdan holda sal keskin harakatni o'zgartirdim. Shu tomonlama ijtimoiy tarmoqlarda video chiqib ketdi. Odamlardan so'rayman, kayi xodimlarni oldi bunaqa qilish mumkin emas, o'zi asl mumkin emas. Hech kimni bunaqa qilishni tavsiya etib bermayman. Xavfli burilish joyida kelgan payt bo'lgan shu holat, to'g'rimi? O'sha paytda biron bir yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda nima bo'lardi? Avariya bo'lardi. Yaxshilik ko'p kelmasdi. O'zim uchun xulosani oldim. Kayi xodimlari hammalari tushuntirdilar, qo'shib bunaqa qilmasligini. Kechasi 2:30 larda atrofida shu
ozgina tezlikni me'yordan oshirganim gay xodimlarni ham salgina hurmatsizlik bo'ldi. Bu ishimdan pushaymonman, boshqa qaytarilmaydi. O'zim tengi yoshlarga bu ishni qilishni tavsiya qilmayman. Qilgan ishimdan pushaymonman, boshqa qaytarilmaydi. Har bir sohada olib borilayotgan seminarlar kasbiy mahorat va tajribani boyitadi. Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi tizimida faoliyat yuritayotgan xodimlar uchun ham tashkil etilgan seminarda ularning bilim va ko'nikmalari oshirildi. Samarqand shahrida fuqaroligi bo'lmagan shaxslarni aniqlash hamda fuqarosizlikni belgilash tartibi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tizimi xodimlari uchun seminar trening o'tkazildi. Unda Birlashgan Millatlar Tashkilotining qochoqlar bo'yicha oliy komissarining Markaziy Osiyo bo'yicha vakillari, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi va viloyatlarining mazkur xizmatga mas'ul bo'lgan xodimlari ishtirok etdi. Bugun yer yuzida global geosiyosiy inqirozlar va favqulodda vaziyatlar tufayli o'z mamlakatlarini tark etishga yoki siyosiy boshpana izlashga majbur bo'lganlar soni doimiy ravishda o'sib borayotgani hammaga ma'lum. Seminar trening davomida so'z olganlar 1951-yilda qochoqlar maqomi to'g'risidagi konvensiya hamda 1967-yildagi protokol bo'yicha tushunchalar berilib, qochqinlar va boshpana izlovchilar o'rtasidagi farqlar, fuqaroligi bo'lmagan shaxslar, xalqaro himoyaga muhtojlarni aniqlash mezonlari haqida gapirib o'tdi. Shuningdek, fuqarosizlik muammolarini hal qilishning xalqaro huquqiy asoslari va standartlari, fuqarosizlikni qisqartirish bo'yicha global sa'y harakatlar, Markaziy Osiyoda fuqarosizlikni qisqartirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar, yutuqlar va mavjud bo'shliqlar yuzasidan ma'lumotlar berildi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bosh boshqarmasi mas'ul xodimi O'zbekistonda fuqarosizlikni qisqartirish bo'yicha olib borilayotgan islohotlar, xalqaro tajribani o'rganish jarayonlari 2020-yil 13-martda qabul qilingan O'zbekiston Respublikasining fuqarolik to'g'risidagi qonuni mazmun-mohiyati va shu yo'nalishda erishilgan ijobiy natijalar to'g'risida to'xtalib o'tdi. Seminar trening, prezentatsiyalar taqdimoti hamda savol-javoblar asosida o'tkazildi. Qadrli teletomoshabinlar, bugungi osoyishtalik yo'lida ko'rsatuv orqali sizlarga xabar bermoqchi bo'lgan lavha va reportajlarimiz ana shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishni unutmang. Salomat bo'ling. Omon bo'ling.